Assalomu alaykum, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana qo'chqorlarimiz sotuvga tushdi. Bu qo'chqorimiz afg'on, ikki tish, bo'ylari 95, tirik vazni 115 kilo atrofi. Mana oldi tushlarini joylashishlari mana. Bu qo'chqorimiz ikki tish endi buzdi. Edilbaymi, Arashanmi, buni o'zinglar aniqlab olaverasizlar. Biz boqqan qo'ylarimiz bular. Mana qo'chqorimiz. Quloqlari unaqa uzun emas. Mana qo'chqor. Orqa razreslari mana. Mana oldi tushlari joylashib. Mana afg'on qo'chqorimiz. Afg'on qo'chqorimiz Andijon shahrida, bu ham Andijon shahrida. Telefon raqamlarimiz 97 581 37 31. Avvalambor Muhammad Yunus Uz chorva savdo kanali o'zini faoliyatini boshladi yana. Bular narxini aytamiz. Toshkentgacha dastlabkasi bilan vodiy bo'ylab Afg'onda 12 million, nari qo'chqorimizni 9 millionga Toshkentgacha dastlabki mana oldi joylashuvlari mana. Hozir yolg'iz o'zim bo'lganim uchun buni metrlarni qo'yib o'lchamadik. 90 plus 95 mana. Farqlab olaverasizlar. Bu endi ikki yasharga endi bo'ldi. Buni to'liq ikki yashar bo'ldi. Afg'on qo'chqorimiz ikki yashar bo'ldi. Soliq qo'ylariga sakrashlariga 100% garantiya beramiz. Chunki bu yerda soliq qo'ylarimiz bor mana. Ularga sakratib ko'rib, bilib keyin sotuvga qo'yyapmiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bu yoqda mana Arashan qo'chqorimiz 2 yashar, bo'ylari 95 mana. Mana qo'chqorimiz. Buni bular narxi 12 millionga beramiz buni ham. Endi bu yerda manaqa soliq qo'ylarimiz. Mana 3 ta tug'adigan soliq qo'yimiz, 2 ta 3 ta tug'adi har yili. 8 tish, toza hisori. Qo'chqor bilan yuribdi mana shu qo'chqorimiz 2-3 oydan beri. 8 tish. Mana bunisi 2 yashar bu. Toza hisori 2 yashar bunisi. Bunisi 2 yashar. Xo'p, yana u nari hisorimiz qora. U ham 2 yashar. Mana shu. Narigi ham 2 yashar mana u. Bunalar ham mana 10 oylik, 11 oylik mana bunisi ham. Bular mana 7 oy, 8 oylik qo'ylarimiz, bolalari. Bunisi ham 10 oy, 11 oylik. Mana. Endi bularimiz 8 tish. Buni olamiz, olabosh bo'g'oz deb beramiz mana shuni. Mana shu yanada turgan bolasi mana. Qo'chqor bolasini sotib olganmiz, bolasi mana. 8 tish mana shu Qirg'izistondagi bo'g'oz mana shu qo'chqorimizdan qochgan inshaalloh. Mana ko'k ko'zim 10 oy, 11 oylik mana ko'kimiz mana oqaradi. Ko'kimiz 10 oylik, 11 oylik mana. Buni bo'g'ozligiga bilmadik. Mana 8 tish mana buni qo'yimiz mana. Bu ham mana qo'chqordan qochgan. Bu 10 oylik, 11 oylik. Buni ola qo'yimiz egizchi 4 yashar mana. Egizchi o'tgan yili egiz chiqqan mana. Egizchi qo'yimiz mana. Narigi 8 6 tish mana buni qo'yimiz. 6 tish. Bu ham xudo xolasa bo'g'oz inshaalloh. Mana shu qo'chqorim yuribdi. Qorinlar ham top qo'ygan mana. Mana. Yelinlar ham top qo'ygan. Xudo xolasa bo'g'ozga beramiz. Bu ko'kimizni aytib o'tdik, 10 oylik, 11 oylik. Mana orqa razreslari mana. Qo'yamiz. Shu qo'ylarimiz hammasi sotiladi. Qo'zilari 6 oy, 7 oylik qo'zilar. Mana qo'zilarim. 7 oy. Soliq qo'ylar. Buni ichida qo'chqorimiz bor. Qo'chqorlari 2 dona sotilmaydi, 3 dona. Uni sotilmaydi. Qolgan qo'ylarimiz hammasi sotiladi. Hammasini narxini bir joyga kelishaveramiz. 8 tish mana, egiz tish mana. Yana qaytarib aytamiz. Buni qo'zi mana. Bu 6 tish. Bu narigi hisorimiz mana 2 tish. 2 tish. Mana buni bitta arashanimiz bor mana. 7 oy, 8 oylik qo'zi mana. Buni bo'g'ozga bermaymiz mana. 7 oy, 8. Mana orqa razizlari. Buni mana 2 yashar mana. Bu ham mana 8 tish mana shu ham. Qo'zi mana. Qo'zi 4 yashar, 2 yashar mana. Mana shu qo'yimiz 8 tish. Egiz 3 ta tuqqan, 2 yil 3 tadan tuqqan mana shu qo'yimiz. Qo'ylarimiz aloqaga chiqar 97 581 37 31. Hammasini bir joyga olgan odamga yengil qilib beramiz inshaalloh. Xudo xolasa. Ko'k qo'yamiz. Ko'k ishqibozlariga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.